Salkam 4 yil deganda egizak farzandlarni bag'riga bosgan oilaning xursandchiligi uzoqqa cho'zilmadi. Ming afsuski tug'ilganiga 3 kun bo'lgan chaqaloqlardan biri bu yorug' dunyoni erta tark etdi. Ular farzandlarining o'limida shifokorlarning ham aybi borligini aytishmoqda. Olib keldim. Olib kelganimda qiz 20 minutda ko'payishdi. 20 minutda qiz farzand ko'rdik. Bir soatdan keyin o'g'il farzand ko'rdik, soppa sog' deyishdi. Bizga chiqib suyunch aytishdi. Biz xursand bo'ldik, soppa sog' tug'ildi bolalar deyishdi. O'shandan keyin oqalatli nimani olib kirishdi, patronajni ko'rsatdi, u ko'zi bilan ko'rib, mana bolalarni videoga olib berdi. Biz iltimos qildik, bo'pti, bizni o'zimizga kirgizdirishmasa. Shom paytida telefon bo'lyapti, bolangiz istamoqlayapti. Keyin biz yetib kelsak, ayolim aytayaptiki, 10 dan 4 gacha menga bolani bermadi. Nimaga bermadi desam, bolangiz xotirjam uxlayapti, yaxshi, hech qanaqa nimasi yo'q deb 4 gacha bermagan ekan. 4 marta kirib, bolamni beringlar, emizdirib qaray desa, bermagan. Soat 4 da keyin ayolim yig'ilib nima qilgandan keyin bolamni olib chiqqan baqa. Olib chiqqanda tagini yomon qilib qo'yganda kiyimni almashtirar ekan paytda o'g'lim yig'lab qo'ygan. O'g'li opa kiyimni almashtirib bering, o'g'lim yig'layapti. O'g'limga qaray ekan paytda mesestrasi issig'i borligini bilib qo'ygan. Men mesestralardan nimaman? Ular qaramadi. Demak, istamasini o'lchamadi o'shani. Ha, bular qizimga to'nkayaptiki, nimaga sen har yarim soatda o'lchab turmading? Kechqurun men soat 8 da kelyapman, bola xunuk. Ular nima apparatlargacha ulab tashlagan, men tushunmayapman. Nimaga soppa sog' bola endi shunaqa bo'ladi? Ha, qon ekam, ha, palon, apiston, o'zlari ham bilmayapti, nimadan bo'ldi. Mana hali o'tiribman. Unisiga ham istama chiqqan, bitta nima yo'q. Shu bitta shu bolani istama chiqishiga ham Farg'onadan doktor chaqirtiryapti. O'zbekiston tumanining Qashqar qishlog'ida istiqomat qiluvchi ushbu oiladagi Fatima Husan egizak chaqaloqlar joriy yilning 7-iyun kuni soat 17:00 da dunyoga kelgan. 10 iyuldan 11 iyulga o'tar kechasi soat 12:20 larda egizaklarning qizalog'i Fatima bu yorug' dunyodan ko'z yumadi. Xo'sh, 3 kun umr ko'rgan norasida gudakning tug'ilgandagi holati qanday bo'lgan? Yaxshi tug'ildilar, ikkovlari ham yaxshi tug'ruq jarayoni yaxshi o'tdi. Chaqaloqlarning holati o'sha darrov tug'ilgan zahoti yig'lamasa biz artib quritilib taktil stimulyatsiya deymiz, shunaqa qilganmiz. O'shundan keyin yaxshi yig'ladi. Ona bag'riga berdik. Keyin palataga o'tgandan keyin bolani o'sha ko'krakka berish jarayonida bola sus emganligi sababli gipoglikemiyani oldini olish maqsadida parenteral infuzion terapiya tavsiya etdim. Keyin shuni navbatchi doktorga nazorat qilishligini, sus emganligini, bolamizni ranglari rangparligini ta'kidlab, o'zlaringiz nazoratingizga olishini ta'kidlab topshirib ketdim. Ikki farzandni dunyoga keltirib, bola diydoriga to'ymasdan tuproqqa qo'ygan onaning hozirdagi ahvoli qanday? Ovozlaringiz menga hech boshqacha ajralib turardi. Zafarjon Jarqinov, Abdubon Noirgashev, Ovoz informatsion dasturi uchun Farg'onadan tayinlandi.